Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun 20 iyul 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Vatang deganda. Otingizni aytib qo'ysangiz nima? O'sha. Namirjon. Namirjonmi? Arzonlardan keldim. Nechta keldim Namirjon? 100 ta avvalda aka. 100 ta keldim. Hiç 50 ta 60 ta faqat 100 ta 100 ta kelar ekan. Bir mashinada, bir mashinaga 100 ta sig'adi yo, furoq aka. Qayerda qo'ylar Mamirjon bular? Bishkekda aka, Qirg'iziston Bishkekda qo'ylar. Qirg'iziston juda bo'ylar qo'ylar aka. Necha santimetr primerni? 70-75 santimetr. Toshdan chiqadi, 70-75 santimetrdan. Mana shu qo'ylar 70-75. 100 bosh akalar, nomer adingni qo'yibsa, nomer ading qo'zlar ekan-da o'zi ham. Birinchi partiya nechtalik bu? Bu 30 ta aka. 30 ta. 30 ta emas, 28 ta bu. 28, hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Sovliq yo'qmi bugun partiyada? Sovlug'i bor, to'rtta sovlug'i bor. To'rtta sovlug' qulog'ida qarang. Kel bunasi qarang aka mana. Xudo xolasa necha oylik bo'ladi? 7 oylik bormi? 7 oylik bor, 6-7 oylik. 7 oylik, 75, ko'p 75 chiqar ekan, ha? O'lcha qo'ringlar bitta fakt qilib aka. Bo'l, bo'laveradi. Ming marta gapir, mana ana uruq qilib aka mana. Naslga. Udaridan. Qo'ylar ham aka suyaklari o'ta buzuq ekan ana. Bismillahir rahmonir rahim. Mana aka. 75, 76. 76. Mana shuni shunday mana shu menga yotib uruqqa. Qanchaga berasiz mana shuni? O'zinimi? O'zini. 2400 mingga borib beraman. Qo'yda turgan yo'qda, tursin-da. To'g'ri qo'yaman. Mana. Nima bo'ldi? Gap yo'q, mana zo'r ekan mana shu qo'chqor ekan. Dim mana qarang, tikka. Raketa-da? Raketa dimba. Quloqda qarang, mana uni qarang, shalpang. Nasl toza ekan, jonivorlar. Sort toza hammasini. O'tgan safardagi yengil bersangiz, tirs bir kishi, ikki kishi bo'lib-bo'lib qo'ya qolinadi. Bizda ayaligi bo'lishini yaqin qaytaring. Past aka bu. 26 deb aka 22 dan beraman demasang, yo'lida qilib ayting. 23 dan beraman aka, konkret. Hammasini, ha? Ha. 2 million 300 dan. Ha. 2 million 300 ming so'mdan bir joyga bo'lsa 28 tasi ketadi. Ketaveradi aka, ha. Ana, qarang. Zo'r ekan gabonoslar, ha, qo'ylarda, ha? Konkret hammasi. Quloqda qarang. Bitta obunachini qo'ydi, bir kishini qo'yadi. Bo'lishi menga xayri bormi? Xayri bor. Xayri bor, ha? Mana o'tib berasan baribir, ha? Beraman, 23 tadan 23 ni sotmaymiz buni. 23 ta. Xayri bor. O'tgan safar keldi-yu, shogirdlar, ustalar berishdi. Berdingizmi axir? Olib ketdi, antichik ustalar. Shpakovka ustiga. Travetting, yevro ustalar, ukaxonlar bo'ladi, solijonlar. Yangi qo'rg'on buvaydadan. Buvaydan olib ketishdi. 17 ta qo'yarishdi. Telefon qilib sizga aytdim-da, ukaxonga boringlar dedim. Qo'ylar zo'ridan kelib ekan. 2 million 300 ming so'm aka, mana 2,5 million deb o'tib berish kerak. 2 million 300 dan 300 mingdan xayri ham bor aka. O'tib berasan? Ha. Tanlab olishi 2 million 300 mingdan beraveraman. 2 million 400, 2,5 million emas. Bo'ylarni o'lcha berilaveradi aka. 2 ta olasizmi, 3 ta olasizmi, tanlab olishga kelishasizlar. Jichapcha farqi bilan kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Juda katta razinsa qilmaydi, xudo xolasa. Qo'ylari zo'r, toza. Haligi bunni oqqan, yarashag'asi bor yo'q. Shalaq oqqani yo'q aka. Hammasi zo'r qo'ylar aka. Bizda originallar sovladi aka. Original original ballarda originallar sovladi-da. Chichi-pichi narsa bo'lmaydi bizda. Layk bosib qo'ysa joyiga. Qo'zlar qarang. Boshla, boshla, boshla. Buni ona qarang, oqni qarang, jonivor. Chi uzun bu qo'ylar. Nechta bu Mamirjon? 100 ta. 20 ta aka soni. 20 ta. Ha. Bular bo'ylari qanaqa? 75 apka metrdi u. Faktichki his qilamiz biz aka u. Chichi-pichi chiqmaymiz. Kankirni ushlab beraveramiz aka. Mana shuni bo'lchanchi mana shuni. Mana. 77 chiqyapti aka. Ha, yo'q. 76 chiqyapti. 75, 76. Libo bittasi o'lchab beraveraman aka men. Kesa o'lchab olaman. Ha, o'lchab beraveradi. Telegramga video qilib beramiz adenni. Shunday o'lchab beraveramiz aka. Oluvchiga tashlab berasizlar adenni qo. O'lchab beraveraman adenni qo. 20 ta qancha buni soni? 20 ta. Endi narxi hammasi. O'sha eski narxda, oq qorlar narxidan. Bo'yichilarni bir xil ekan. 23 ta xayri bor. Sariqni narxi 22 dan beraman buni aka. Kanker olmaymiz. Sariq deb narxni oshira olmaymiz. Yo'q, 22 dan. Bizga anaqa emaltik qilsa o'zimiz yo'qotib qo'yadi, g'ayratimiz yo'q aka. Bitta narx hammasi. Qo'lda kelmagan, kanker bitta narx. Bitta narx hammasi. Bitta narx. 22 dan. Tirs tirs tirs. Shoh kelsa ham, gado kelsa ham bir xil. Ha, bir xil, bir xil muomala, bir xil javob qaytaradi. Gap yo'q, gap shunday bo'lsin. 2200 deb yubordingizmi, hozir adashmasam? Ha. Ha? Zo'r akalar, nima deysizlar endi? 22 qordi-yu bular. Dumbasi ortiqcha katta emas, shalpaq emas. Bo'yi kalta emas teng. Bo'yi kalta emas, konkret. Yeb ichi zo'r. Bo'yi boshqa hozir quloqlari mana, quloqi zo'r aka, qo'ylar. Yo'q, quloq mana ona qarang, mana quloqda qarang, oqtikini. Mana. Quloqi. Tomiri chiqib ketgan qo'ydi ular. Tomiri, tomiri ko'ring. Arni olish vaqtini negirdi bo'lib ketdi mana, akalar. Bu da 22 dan bir joyga ketdi. Hammasini olsa xayri ham bor. Yana ya. Bir joyga olmasa xayri ham bor. O'tarsan qo'yasiz. Etap-etap bu narxi
Bitta narx bo'lmaydi aka. Bizda birinchisi qimmatroq, keyingisi ozroq va hokazo tushaveradi aka. Mana ular nima chiqarmadingiz? Bulardan bir xilmi ular yotibdi bular? Yo'q, bular mashlarni sherigi. Buni 22 dan Toshkentga sotdi buni aka. Ey, sotildimi bular? Ha, sotildi. Soni 12 ta. Yo'q, 15 ta, 15 ta soni. 15 ta. 22 dan ketdimi shular? 22 dan ketdi. Ularni bir xil ekan-da ular bilan. O'rtasidan bo'lib olishdi. Gap yo'q. Toshkentga akalar mana ketdi, salqindan chiqa boshladi. Bag'ini 22 dan xayri ham bor aka. Xayri ham bor. Xayri bor. Telefon qilishyapsiz. Ey, gap yo'q. Ketdi. Voy aka, bitta narsa-da. Ha. Ali jiyan ya bratishka, ulum, menga qo'y kerak desa bo'ldi, tamam. Narxini qilsam yo'q. Shunday olib jo'ndiraman, o'zlar bilib pul bersa bo'ldi aka. Gap yo'q. Birodarlar, mana kichikroq variantlari, puli yengilroqdan akalar. Mana o'zi kichikroq, ko'ngli yorug'idan deymiz, mana bitta barakasidan ham bor aka, mana qarang. Bitta barakasi bordan bor aka, ortig'i bordan. Nechta buni soni, ma'lum? 20 ta aka. 20 ta. Yosh oilalar bo'ylari qanchaga berasiz? Bo'ylari buni aka, bo'ylar 70 ga beramiz aka. 70 ga. Ha. 65 dan yuqori, 65 dan past yo'q. Kul rangidan ham bor aka, birinchi marta ko'rdim. Shvetda bu aka. Shvetmi? Qo'ydi shveti. Qo'ydi shveti. Menga bizni mazak kulasiz aka. Qanchalar endi bular narxi? 21 dan bular aka. Yo'q, 21 dan. Yo'lida qilib yopishdi. Yaqin aytdingiz. Kangri dedi. 2 milliondan bir joyga ketdi aka. Hammasi ya? Ha. 2 milliondan mana dastavkasini yetkazib oladi. Hammasini olamansa, uncha-muncha xayriya qilib beraman aka. Yana o'tasiz. Ha. Shvet ham ketadimi ichida? Shvet ham ketadi. Libo va ukol dori vaksinasi hammasiga qilib beriladi aka. Hammasiga? Ha, ko'proq musofirda ko'rganlar vaksinasini qilib beraman deshadi. O'zimiz spesialni konkretni original Ukraina ukol dorilarini atishib, qilib ko'rsatib beryapmiz aka. Ana. 2 milliondan bo'lib ketdi aka mana. Xayriya ham bor. 2 milliondan xayriya ham bor akalar. Ishqbozlar telefon qilinglar. Qo'y uzluksiz yil 12 20 ta sot qo'y bo'ladi akalar. 20 ta. Biri tugasa, ikkinchisi keladi, ikkinchisi tugasa yana uchinchi mashina keladi. Xullas, qo'y to'xtamaydi. Bemalol kechagi kuni telefon qilib olasan. Musofirdagilarga ancha-ancha skidka bor akalar. Bor. Musofirdan turib, mana shu boshqa davlatdan telefon qilsa bo'ldi. Boshqa davlatdan turmasa normal xayriya qilib beraman akalar. Boshqacha bo'ladi-a? Xudo xolasa, gap yo'q. Nomerni qaysini qo'yamiz? 310 37 37 93lik. 93lik 310 37 37. 37 37 yana. 002 97 97. Nechilik u? 94lik. 94lik 002. Ha. 37 97 97. Ha, 97 97 mi? 97. Afsalan yozib qo'ying aka, qiynalmang. Ha, yozib qo'yamiz. Uni og'iz aka aytib ketyapti bizlarga. Telefon qilib olsa, xudo xolasa garantiyasi bor aka. Bitta ikkita oladiganlar ham aloqaga chiqib qo'yinglar. Faqat optim emas, donalab ham sotiladi. Donalab kelgan bitta ikkita olganga ham beriladi akalar. Xudo xolasa kelib ko'rib bemalol savdolashib olib keta olasizlar. Qo'ylar serob. Shu sog' bo'ylar akalar hammani ishlariga chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog'liklarni qachon qilib beradi sog'liklar aytmoqchi. Sog'liklar sog'lig'i bor ichida narxlar sog'lig'i bor. 21 dan qilib beraman sog'liklar. 4 ta dedingiz, necha dedingiz? 4 ta 5 ta dedingizmi? Ish vaqtimiz aka 24 soat. Libo'y vremeya O'zbekistonda, O'zbekistonda va boshqa davlatlarda musofirda birodarlar ishlashadi o'zimizdan. Telefon qilishaveradi. Rossiya, Qozog'iston, Amerika, O'zbekiston soat bitta emas. Qaysi vaqt mahal ko'rsam, onlayn savdo, onlayn savdoga 24 soat javob berishimiz kerak. Alo deydilar, ish bitta bo'ladi aka. Keling, salomat bo'ling. Like bosib qo'ying. Bozor olamizdan desa, вообще bonuslar boshqacha bo'ladi aka. Gap yo'q. Sog' bo'ling.